Assalamu alaikum hurmatli talabalar. Men chorvachilik fani o'qituvchisi Jafar Muhammad Yusupovich. Bugun sizlarning e'tiboringizga navbatdagi mavzu mashg'ulotimiz qo'ychilik hamda qo'ychilikning ahamiyati va biologik hosillar to'g'risida gaplashamiz. Bugungi mavzuimizga 4 ta asosiy reja qabul qilingan. Birinchisi qo'ychilikning xalq xo'jaligidagi ahamiyati, qo'y zotlari va ularning klassifikatsiyasi, qo'ylardan olinadigan asosiy mahsulotlar. Dördüncüsü koyularını bakış ve mahsulat yetiştiriş teknolojileri yüzeysinden burada. Koyçilik esasen kadınlar rojlanıp yiyen saha bulup sokanadı. Kışlak hocalık sahasını, aynısı çarvacılık sahasını yetiş termaklardan biri bulup sokanadı. Koy mahsulatlarını yetiştiriş hazır ki zaman talabıyla mas, halattaki çarvacılık mahsulatlarını yetiştiriş terkibi de asasi onlarda durgan mahsulat yetiştiriş sahası bulup sokanadı. Qo'y zotlarini o'rganish asosan 2 xil zot klassifikatsiyasi asosida o'rganib boriladi. Birinchisi, qo'ylarning zotiga ko'ra klassifikatsiyasi. Bunda zoologik klassifikatsiya farq qiladi. Zoologik klassifikatsiya o'z navbatida 5 ta tipni o'z tarkibiga oladi. Bunda asosan qo'ylarning dun tuzilishi hamda dun sohasining rivojlanish ko'rsatkichlariga qarab farq qilingan. Birinchisi, ingichka kaltadumli qo'ylar. Bu guruhga asosan Romani qo'y zotlari, shimoliy kaltadumli qo'ylar ularning dumi kalta bo'lib, orqa oyog'ining o'ynoqi bo'g'imiga yetmaydi. Shu bilan birga ularning dumi dum qismida yog' mavjud bo'lmaydi. Hamda yog' to'planish xususiyati ularda sus shakllangan bo'ladi. Ikkinchisi, ingichka uzun dumli qo'ylar. Bu guruhga Gruziyaning yog'dor dumli mayin jun beradigan qo'ylar, qo'ylardan tashqari barcha mayin jun beradigan qo'y zotlari kiradi. Bu guruhga vakillarining dumi uzun, ingichka bo'lgani holda orqa oyog'ining o'ynoqi bo'g'imidan pastroq bo'ladi. Bu gruppaga yarim mayin junli qo'ylar, sut go'sht jun yo'nalishidagi qo'y zotlari va ayrim daqal jun beruvchi qo'y zotlari ham kiradi. Uchinchisi kalta yog'dor dumli qo'y zotlari. Bu gruppa vakillarining dumi kalta bo'lib, ularning tanaga birlashgan qismida ma'lum miqdorda yog' zaxirasi mavjud bo'ladi. Bu gruppa asosan Buryat, Kulindun va Sibir o'lkasidagi ayrim dag'al jun beruvchi qo'y zotlari kiradi. To'rtinchisi uzun va yog'dor dumli qo'ylar. Bu gruppaga asosan dumi uzun bo'lgan, dumi orqa oyog'ining o'ynoqi bo'g'imidan ham yerga yaqin joylashgan, dumining atrofi seryog', hatto yostiq shaklida shakllangan, dumining uchi borgan sari ingichkalashib ketgan qo'ylar asosan shu gruppaga kiradi. Asosiy vakillari Qorako'l, Qoraqalpoq, Kuchugur, Guruzun va boshqa qo'y zotlari mana shu turkumga kiradi. Dumbali qo'y zotlari. Bu gruppaga asosan dum o'rnida 2 ta katta dumba, 10-12 kg, ayrim holatlarda 30-40 kg yetadigan dumbasi bo'lgan qo'ylar kiradi. Asosiy vakillari Hisor, Siroji va Edilboy qo'y zotlari asosan shu gruppaga mavjud bo'ladi. Ikkinchi zot klassifikatsiyasi ularning xo'jalik klassifikatsiyasi deb yuritiladi, ya'ni ularning mahsuldorlik ko'rsatkichlari bo'yicha tiplarga ajratilgan zot klassifikatsiyasi. Ularda asosan ulardan olinadigan mahsulotlar, asosiy mahsulotlar jun hamda go'sht mahsulotlari asos qilib olingan. Birinchisi mayin jun beruvchi qo'y zotlari. Bunda junning sifatli bir tekis o'ta mayin bo'lgan qo'ylar shu gruppaga mansub qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Masalan, bularga Savet, Oq merinosi, Askarniy zoti, Grozniy, Sevastopol va boshqa mayin jun beradigan qo'y zotlari asosan shu gruppaga mansub hisoblanadi. Ikkinchisi, mayin jun beruvchi qo'y zotlariga yaqin bo'lgan yarim mayin jun beruvchi qo'y zotlari hisoblanadi. Bu gruppaga asosan bir xil yarim mayin jun beradigan qo'y zotlari kiradi. Asosiy vakillari go'sht va jun uchun boqiladigan Lincoln, Romani Marsh, Shropshire, Hampshire va boshqa qo'y zotlari shu gruppaga mansub hisoblanadi. Uchinchi guruhda yarim dag'al jun beruvchi qo'y zotlari hisoblanadi. Bu gruppa vakillarining juni gilam to'qish uchun va muhim xomashyo hisoblanadi. Ya'ni asosiy ishlab chiqaradigan mahsulotlari mayin jun beruvchi qo'y zotlarinikidan dag'alroq bo'lganligi uchun ko'proq boshqa maqsadlarda, ya'ni gilam hamda shunday to'qimachilik sanoatini asosiy xomashyosi bo'lib hisoblanadi. Bunda siroji va tojik qo'y zotlari ularni vakillari bo'ladi. To'rtinchisi postumbol teri beruvchi qo'y zotlari. Bu gruppaga mansub qo'y zotlari asosan yuqori sifatli postumbol teri berish xususiyatiga ega bo'lgan qo'y zotlari hisoblanadi.
Ularning asosiy vakillari Romanov, Shimoliy Kaltadumli va Sibir Seryodumli qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. 5-inchisi mo'yna beradigan qo'y zotlari. Ya'ni ulardan asosan olinadigan mahsulot eng qimmatbaho chorvachilikda asosiy hisoblangan mo'ynasi bilan barcha yo'nalishdagi qo'ylardan farq qiladi. Ularning asosiy vakillari Qorako'l qo'y zotlari, Sokolskiy qo'ylar va Reshetiyli qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Go'shtyog' yo'nalishidagi qo'y zotlari bu 6-chi guruh hisoblanadi. Bu guruhga mansub qo'y zotlari sifatli va mazali hamda ko'p miqdorda go'sht va yog' berishi bilan ahamiyatli bo'lib hisoblanadi. Bunda asosiy vakillari O'zbekistonda keng tarqalgan Jaydari, Hisori va Edilvoy qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. 7-chi tip vakillari go'sht, jun, sut yo'nalishidagi qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Bu esa O'zbekistonda uchramaydi. Bu zotlar lekin bu gruppaga kiradigan zotlar bir vaqtning o'zida uchala turdagi mahsulotni ham yaxshi bera oladigan qo'y zotlari hisoblanadi. Asosiy vakillari Tushinskiy, Balbas va Karchayevskiy qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. 8-chi tur vakillar go'sht va dag'al jun beruvchi qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Bu gruppaga mansub qo'ylardan anchagina sifatli dag'al jun va sifatli go'sht olish imkoniyati yaratiladi. Masalan, Mixnovskiy, Cherkasovskiy, Kuchuk guruh qo'y zotlari bunga misol bo'la olish mumkin. Asosiy qo'y zotlardan bizda O'zbekistonda keng tarqalgan qo'y zotlardan Qorako'l qo'y zotlari O'zbekistonning janubiy mintaqalarida, Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro mintaqalarida ko'p boqilganligi bilan ahamiyatlidir. Qorako'l qo'y zotlari dunyoda teri berishi hamda terisining sifati bo'yicha boshqa qo'y zotlardan eng yaxshi farq qiladigan qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Hamda ulardan turli guldorligiga qarab turli sifatdagi teri mahsulotlari yetishtirish mumkin bo'lib hisoblanadi. Mazkur zotdan hozirgi kunda 15 xil rangli, 30 xil rang-barangli va 4 ta jun konstitutsional gul xili tiplari va 20 dan ortiq gul tipi va shakli bo'yicha individual o'zida mujassamlashtiradi. Zot genofondi 24 xil rangli va rang-barangli yuqori mahsulotlar zavod tiplaridan iborat. Bu tipdagi qo'y zotlari hozirgi kunda O'zbekistonda nomdor qo'y zotlaridan bo'lib hisoblanadi. 2-chi qo'y zoti Jaydari qo'y zotlari, ya'ni O'zbekistonda keng tarqalgan, bu O'zbekistonning asosan Farg'ona vodiysi viloyatlarida yaxshi moslashtirib ko'paytirib uchitib kelinayotgan qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Bu qo'y zotlari asosan go'shti hamda sifatli yog'i uchun boqiladi. Asosan shoxsiz bo'lib, quloqlari kalta, rangi qora va ayrim holatlarda sariq ranglilari ham uchraydi. Ularning tirik vaznlari 75-85 kg-gacha yetib boradi. Hisori qo'y zotlari O'zbekistonning eng sifatli go'sht va yog' beruvchi qo'y zotlari hisoblanadi. Bular asosan Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida uchitiladi. Ularning tirik vaznlari 85-115 kg, ba'zi holatlarda 180-200 kg-gacha yetishi mumkin. Junining mahsuldorligi ancha past bo'lganligi va dag'al jun berishidan bular asosan go'sht va yog'lar uchun parvarishlanadi. Hisori qo'ylarni tanlashda quyidagi tirik vaznlarga ahamiyat berish kerak. Tirik vaznlari bo'yicha tanlashda. Birinchi navbatda elita klassdagi 1.5 yosh bo'lganda ona qo'ylar 65-70 yoshga yetganda 70 kg, qo'chqorlar esa 100 kg'dan 120 kg'gacha yetib borishi mumkin. 3-chi klassda esa qo'chqorlar hisobga olinmaydi yoki naslsiz deb hisoblanadi. Ular bo'rdoqliga bog'liq brakka chiqariladi. O'zbekistonning yana bir qo'y zoti go'shtdor serjun qo'y zotlari bo'lib hisoblanadi. Bu asosan Toshkent viloyati atroflarida keng tarqalgan qo'y zotlari. Ularning asosan tirik vaznlari 58-60 kg, erkaklarning tirik vaznlari 75-80 kg tashkil etadi. Asosiy beradigan mahsuloti jun hamda go'sht mahsuloti bo'lib hisoblanadi. Quyidagi zotlar esa qo'ychilik tarkibida yana bir tip farq qilinadi, yana bir nima echkichilik yo'nalishida ham ko'plab ishlar olib boriladi. Asosan echkichilikdan olinadigan mahsulotlar sifatli jun mahsulotlari bo'lib hisoblanadi hamda kivit jun beruvchi echkilar bizning O'zbekistonda keng tarqalganligi bilan ahamiyatli. E'tiboringiz uchun rahmat.